Kunda chiqazib bermaysiz? Bir kunda 50 chiqazib million. beraman. O'zingiz necha Voy, nima Voy, baqir man chaqir, 3 kundan qizlar, 5 nima kun baqir chaqir bo'lyapti, nima baqir chaqir, menga tushuntirib beringlar, nima baqir Dilara chaqir aytyaptilar. bo'lyapti. Hop. 15 foizlidan bir kunda chiqazib beraman deyapti. Shu rostmikan? Xo'p, 50 milliondan 300 milliongacha bir kunda chiqadi, to'g'rimi, Dilara? Xuddi shunaqa. Xo'p, o'rtoqlar, 50 million siz 1 million 526 mingdan to'laysiz. 100 millionga 3 million 3 ming, 150 millionga 4 million 580 ming, 200 millionga 6 million 100, 250 millionga 7 million 633 ming, 300 millionga 9 million 160 ming. Qoldiq summa 15%. Siz bir kunda chiqarib berasiz, to'g'rimi? Bir kunda chiqazib beraman. Sizchi? Man 3 kundan 5 kun bank ishida qoldiq summadan 8,3 foizdan chiqazib bera olaman. Shunda 10 ming dollar olsangiz, yiliga 830 dollar qo'shib Xuddi qaytasiz. shunaqa to'g'rimi? 30 mingdan boshlanadi. 30 ming dollar olsangiz 579 dollar to'laysiz. 40 mingdan olsangiz 772, 50 mingga 965, 60 mingga 1158, 70 mingga 1351, 80 mingga 1544, 90 mingga 1737, 100 mingga 1930 dollar, 30 ming dollardan 500 ming dollarcha naqd ko'rinishda chiqarib beradi Mahliyo. Aloqaga chiqasizlar. Xo'p, garovga nima qo'yiladi, Mahliyo? Toshkent shahar, Toshkent yaqin tumanlarida turar, noturar joylarini garovga qo'yib olishsa bo'ladi. To'liq ma'lumot uchun raqam qoldiramiz, aloqaga chiqinglar. Valyuta bo'lsa, Mahliyoga aloqaga chiqasizlar, so'mlik bo'lsa, Dilaraga aloqaga chiqasizlar. Bosinglar gazni.